Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ikki mahsulot orqali buyrakdagi toshlarni 100% yo'q qiluvchi malhamni ushbu video lavhamiz orqali bilib olishingiz mumkin. Buyrakdagi toshlarni tushirish uchun unday yanchilgan 50 ta zafaron tolasini 100 gram toza tabiiy asal bilan aralashtiriladi. Bu aralashmani ovqatlanishdan oldin kuniga 2 mahal, yarim desert, choy qoshiq emas, qoshiqdan iste'mol qilinadi. Peshob yo'llaridagi tosh kasalligini davolash uchun 1 desert qoshig'ida zafaron olib, ustidan 250-300 gram qaynoq suv quyiladi. Damlama to'liq tindiriladi, kuniga 3 mahal ovqatdan oldin 15 gramdan ichiladi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.